vlog olib yuribman. Endi Xudo xohlasa, omadim bersa, olib ketishga niyatim bor. Ha, Allohga oson inshaalloh. Keyin aka, bir ikkita savollarim bor edi sizga. Tabii. Siz endi shu temani ichida yuribsiz-ku. Qarang, men o'zim Mana kooperativ ichida yuribmi? Shu temani ichida yuribsiz, men shu kripto, men uncha fahmim bormaydi. Endi sizdan savolim bor. Короче говоря, men kooperativda o'qiyman. Kursdoshlarim bor, trade qiladi. Men tushunmayman, to'g'risi bu narsaga tushunmayman. Lekin normal summa ko'targan, ikki u narsani bankdan snimat qilish kerak. Snimat qilish uchun har bitta plastik kartada limit berilar ekan, bir oyga 100 million pul. Siz bilasiz-ku, snimat qilish qaysi bankda tavsiya berasiz, top limit 100 milliondan ko'proq limit unaqa skachать olishga. Birinchidan, men forex bozorida ishlayman, anaqada kriptovalyutada ishlamayman. Lekin ikkinchidan, Binance ga yechib turib ofitsialniy bu yerda yechadigan joylar bor-ku, shu yerda bemalol yechsa bo'ladi. Endi eng ko'p pul yechganim necha pul bo'lgan? $1000 bo'lgan. Qo'ysangchi. Seryoz. Yo'q, anaqa $1000 bo'lgan. $1000 yechganman. Ha. Biroq agar yechli bankdan ham yechsa bo'ladi. Endi bankka o'zini ham kursga qo'yish kerak. U yerda Capital Bank yaxshi, ishonch bor ekan, tengi bor ekan. No, Capital Bank, da, скорее всего, rебят. Capital Bank pul yechish bo'yicha. Bankka farqi yo'qmi o'zi? Capital Bank zo'r. Capital Bank zo'r lekin, qara reklamasi ketyapti. Capital Bank. Brat, pabratski men, qarang, men u kerak emas menga, men misol paxta qo'yish ilitan boshqa narsa. Brat, yordamingiz tega oladimi menga? Iltimos bor bitta sizga. Labbe nima qilish kerak? Men shu ijodim bo'yicha yordam bera olsangiz, men misol o'zingiz podpischikalaringizmi, ilitan o'zingiz bratchikalaringizmi? Sal, qancha reklama tomonidan men shu Instagram blogimni yuritishim uchun. Mana hozir nima bo'lyapti? Siz bo'lyapti, men вообще men xursandman. Aytmoqchimanki, bir storiesmi ilitan biron nima qo'lingizdan kelgancha men sizga unaqa bir narsa so'raganim yo'q, просто reklama bo'yicha. Yordam qo'lingizdan kelgan yordam reklamalar qiladi. Men o'zimni zavodimni, suvi, buni men o'zim anaqalarimni qilaman-da. Lekin mayli, xo'p, siz nimadir video izlana qilsangiz qo'yib yuboraman, momoya agar foydam tegadigan bo'lsa. Yo'q, momoya. Qarang, bo'lmasa bunday qilamiz. Aktivator bor-ku. Xo'p. Kreativniy men video yasayman gitara bilan.